Az obunachilar Tashkent Motors'ga yetib keldik. Xudo xolasa sizlarga yangilikni zo'ri. Mana orqamda turgan 3 xil rangdagi BAV avtomobillari kirib kelgan. Mexanika so'ragan akalarimizga, mexanikasi, avtomat so'raganlarimizga, avtomat korobkali komfort varianti kirib kelgan. Xudo xolasa narxlari qancha, bank orqali olsa bo'ladimi, qancha muddatda keladi, naqd pulga bormi, yo'qmi? Shular haqida to'liq video bo'ladi. Xudo xolasa hamma yo'g'i zo'r. Inshaalloh sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Video rolikni boshladik. Videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib qo'yamiz. Hozir bo'lmasa video rolikni biz boshladik akalar. Qani ketdik. Zaribjon shu yerda xudo xohlasa mana. Assalomu alaykum hurmatli Afsona TV kanal obunachilari, xudo xohlasa mana bizda kutilgan va juda ham katta yangilik. BAV Comfort avtomat korobka, mexanika korobka. Buni bir qator solishtirib o'tamiz bir-biri bilan. Qanday farqlari bor? Qaytlarida farq qiladi. Aha. Xo'p. Boshlaymiz bo'lmasa? Bo'ldi, bo'ldi. Keling, tashqi dizaynidan boshlaymiz bo'lmasa. Xo'p, tashqi dizaynni boshlaydigan bo'lsak, aka, oblesovkalarni ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Juda ham zo'r dizaynda qilingan. Bu komfort pozitsiyasi, undan oldin standart pozitsiyasini ko'rsatganmiz. Bu pozitsiyasi hozir shunday. 3 xil pozitsiyasi bor. Standart, komfort, luxury. Ha, luxury. Hozir bitta qanaqalari bor? Bu hozir komfort kelgan. Luxury esa farqi tumani fara bo'ladi va eshik beskiluvchi dastur bilan ochiladi. A, u eng fulli bo'ladi. Eng fulli bo'ladi. Diskalari 17 dyumli bo'ladi uniki. A, mana bunda qarang 8 diska balonda keladi. Bu komfortni baloni 8 diska balonda kelgan. 16 dyumli. Hop. Xo'p, bu yo'q 17 ekan komfortni. 17 dyumli diska balonda kelgan. To'g'risi hozir birinchi marta kelib obzor bo'lyapti. Bu 17-da bu. 17 dyumli. 17. Komfortni chicha balandroq bo'ladi shunda. Shuna deyapsizmi? Komfort avtomatda shunday bo'ladi. Avtomat korobkasi bu. Mana bunisi mexanika korobka. Bunda 16 dyumli alyumin diska balon qo'yilgan. Ha, bu zavodskoy hammasi. Zavodskoy shunday holatda kelgan. Yumshoqmi balonlari? Hozir haydab ko'rdim, juda ham zo'r. Ha, yumshoqligi? Yumshoqligi vobshe zo'r. Adovoy sistemasi yaxshi. Tortish sistemasi ham juda ham zo'r ekan. Ha, tortishi ham yaxshi. Mashina yoqdi menga, to'g'risi. Bo'ldi. Bu nechta ot kuchi endi buni? Xo'p, motorimiz 2-lik motor qo'yilgan. Ko'rsatib o'tsak bo'ladi. Motorga keldigan bo'lsak kerak, 2-lik motor qo'yilgan ekan. Buralar motor qismlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Avtomati bu akalar. Mana. Xo'p, mana uje faralarda ham ko'rib tursa, mana BAV nimasi bor, emblemasi qo'yilgan bu yoqiga. 2-lik, 2-lik atmosferli motor qo'yilgan. Atmosferli motorlari bor. Mana. Bu atmosferniga metan, propan bemalol tushadi. 100% tushadi. Benzin tanlaydimi bu? Benzin tanlamaydi. A, benzin ham tanlamaydi. 80 benzinga bemalol bosilaveradi. A, 80 benzinga endi. Avtomat korobkaga tavsiya beriladi 92 benzin quyishdi. 92 plus qilib qo'yadi biz, ha? Plus quyiladi. Endi mexanikaga 80 bemalol quyib bosishaveradi. Ha, bu hozir necha o'rindiqli? Bu hozir 9 o'rindiqli. 9 o'rindiqli. Videoni boshidan boshlashdan oldin yana bir narsa aytib o'tib ketamiz akalar. Zapchaslari qanaqa buni aka? Zapchasdan muammo yo'q, xudo xolasa Xitoyga zakaz berildi, zapchaslar kelyapti. Xudo xolasa zapchaslar ham muammo bo'lmaydi. Jakda qanday bo'lgan bo'lsa, bunda ham xuddi shunday bo'ladi. Keling, bo'lsa salonni bir-bir ko'rsatamiz. Salon ko'rsatishdan oldin aka, avtomatimizda ham mana bunday beskiluvchi dastur bilan. Ha, bunda bor. Bor. Ha. Salon ichkarisi ko'rsatsiz bo'ladi. Xo'p, salon multirol. Multirol. Bu pultimiz ikkita pultda keladi. Xo'p. O'tashlari start stop. Bitta bosasi o'tadi. Xo'p. Rullarimiz multirol hisoblanadi, gidravlika. Rul gidravlika. Gidravlika. Xo'p, multirol.
Bette medyalar benim ola başkasılı var. Bu yerde medya hizmetleri. Aha. Muzike. Muzike. Telefonu benim ola ola olasılar. Bu adı. Ne bayan var mı? Navigatörüm var mı? Navigatörüm var. Bu adı? Navigatör yok bunda. Yok ha? Bu radyo bu. Ha, buldu. Hop. İyi avtomat. Avtomat karabkası bu. Her yetki koysa bu olabiyem olur. Ne? Star stopu bir yerde yiyken de. Star stopu bir yerde. Bu üzübü. Yüzbü. Zanetki koysayan buladı. Şu video kollar olsa zanetki bir yere koysayan buladı. Kondisyonerler var bana. Bu yerlerden boş karsayız buladı. Bilmem olur. Bilmem olur. Tablosu kadar etibar verirler ki bana. Döyem çıralı. Dizaynda bugün. İlk etkende adam çarçatmıyor diyen derizde. CD'ler, kuleyler zor eken. Yumuşaklık ha? Ha. Yumuşaklıklar zor. Bari hem katta gene yegene? Bari hem şikotta ki. Benim oğlum narsalar koyup bu yer değil mi bu? Telefon koyuyancı. Ha, telefon koyuyancı o ya. Telefon. Ya ben öylemen, hani bana bu narsalar gördüm. Belki simsiz kuvvetler geçse bu joy. Aha. iPhone'lar gibi oladı, bazı telefonlar gibi oladı. Ya siz Allah'a abone etseniz siz gideyim buladı. Bana da çok güler, bana bu yerde. Kengine. Şimdi uzun çekerek narsalar koysaydı bu arada. En kızgın bana. Cüdayım ne mi? Yumuşak eken hakikaten sizin az. Agrobatlar bor bu yerda. İyi ko'rinishlari. Endi bu yoqlari pashti bir xil, qolganlari bilan, ha, to'g'rimi? Shunday. Maksimal tezligi qancha endi buni? Maksimal tezligi, xo'p, menimcha 180 miniki. 180, ha? Gaz bosmang. Gazlar. Hozir benzinda nechta rasxod qiladi bu avtomat benzinda? Xo'p, 9 ta rasxod qiladi buni. Benzinda 9 ta rasxod qiladi. Benzinda akalar 9 ta 10 ta rasxod qiladi ekan. Metan propan tushadi. Bu avtomobilimiz masalan Jack kirib keldi, M3 shunaqa mikroavtobuslar juda ham kirib keldi. Mana orqasidan yangi modeldagi Bavla kirib keldi. Xo'p, bu qayerdagi o'zi? Ko'pchilik bu mashinamizdan Xitoydiki. Xitoyda eng oldi zavodlardan biri hisoblanadi Bavan. Mashinamiz juda ham Xitoy davlatida ommalashgan. Hozir endi eksklyuziv bo'lib O'zbekistonga kirib keldi. Faqat Tashkent Motors. Ha, faqat Tashkent Motors o'zida. Ha, keling bo'lsa orqalarini ham bir-bir ko'rsatib o'tamiz, ha? Orka ko'rinishlarini. Bu shunda 9 kishilik bo'ladi? Hop, shofir bilan 9 tali bo'ladi, 8 plus 1. B kategoriyali bemalol haydasalar bo'ladi. B kategoriya bilan. Bu O'zbekiston sharoitida ko'pchilik mijozlar so'raydigan savol. Bular nima endi? Ha, pechka, konditsioner shu yerdan ham boshqasa bo'ladi, orqa tarafdan. Mana akalar komfortidan so'ragan insonlar bo'lsa, avtomat komfort variant akalar. Islomjon aka, ko'pchilik muxlislar so'ragan, bu mashinamiz orqalarda pechkalar bormi? Bor mana. Deflektorlar qo'yilgan. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita deflektor qo'yilgan. Orqa yo'lovchilar ham issiqqina ketiladi. Yoki yozda salqingina ketsalar bo'ladi. Bitta pastda qancha, bu yerda kolonkalar va orqa sedinkalar. Eng orqa sedinkalarni o'tib ko'rsatsak bo'ladi. Hop. Yo, vabshe keng ekan aka. Keng. Ha, odam o'tirganda mana uzunligi uzunda. Uzunligi 5.24 da aka buni. Mashinamizni uzunligi akalar garajga hisoblaydigan bo'lsalaring 5.24 ekan akalar uzunligi. Balandligi balandligi 1.95, eniga 1.87. Eniga 1.87. Orqa dizaynni ko'rsating. Mana orqalar akalar. Jakem 4 ga o'xshasi pullarlar. Aha. Hop, Bau brendi, bat M7. Bitta Xitoycha yozuvlar va zadni kamera. Zadni kamera. 3 ta parktroniklar, parktroniklar ham chotka ishlab beradigan. Ha, ishlaydi, ha. Qani ochinchi buni orqasini bir ko'rayikchi buni. Orqa bagajni ochadigan bo'lsak. Bu ham yig'ishtiriladimi? Xo'p, buni sinab ko'rish kerak lekin. Ha, kulich, mana bitta, ikkita, to'rtta bolati bor ekan. To'ra bolat top tashaymiz u yoq. Yig'ishtirilmaydi bu. Yig'ishtirilmaydi. Olib tashlan ekan birular. Shunday. Bo'ldi. Xullas, akalar, mana shu mashina. Hamma jihatlar aytib o'tdik. Balonlar yumshog'ini almashtirishda bundan hojat yo'q. Motor otkuchi qancha endi buni? Motor otkuchi 144 ta. 144 ta otkuchiga ega. Bu mexanika bilan avtomat farqi bormi? Kuchlanishi bir xil hozircha informatsiyalarimizda bir xil. Ha. Avtomat bilan mexanikani otkuchi bir xil. Endi mexanikani bir qator ko'rsangiz bo'ladi, nimasida farqlar bor. Keling, chiqib ko'rsangiz bo'ladi aka. Bo'ldi. Arqa taraflari bir xil. Hamma yo'g'i bir xil. Dizayn tomonidan bir xil. Dizayn bir xil. Balonlarga farq bor. Ha, balon 16 mi deb? O'lcham razmerlari ham bir xil. Ha, o'lchamlari ham bir xil. Mana azobunachilar, bu yerda ham bor. 3 xil, ya'ni rangdagi degan. Oq svetlar bor. E, luxury'da aytib o'tsak bo'ladi. Buni oq, hop, qora, gold, ko'k svetlar bor. Sini deyiladi, yom sini. Keling, bo'lmasa buni ham ichkarisini bir ko'rsatamiz, mexanikani ham. Xo'p. Mashinamiz mexanika korobka, 5 bosqichdan iborat. Xo'p, rullarimiz gidravlik, har doimgidek.
o'tish jarayonlari mana. I bu yerda monitorchalar, bu yerdan klimat kontroli nazorat qilish va bu yerda USB zaryadning joylari. Bor bunda. Simsiz zaryadchi yo'q bunda. Bunda start stop yo'q. Bunda start stop yo'q. Eng katta yangilik komfort ko'rsangiz bo'ladi aka. Sidinka вообще ham jinnida. Ha, sidinalarni qaranglar aka. Orqa dizayniga сразу o'tib ketib qoldingiz. Endi aka ish qo'ysizlar ko'raverasiz menga. Mana akalar. Lekin narginda bunaqa emas-da. Narg avtomatda bunaqa emas-da. Avtomatda bunday emas. Avtomatda qo'sh siding. Aha. Lekin bunda yakka siding, ya'ni kapitan siding deydi bu. Ha. Orqa yo'lovchilar o'tgan joy. Buning eng yaxshi tomoni Islomjon aka yo'lovchi chiqadi-ku. Hop. Mana ikkita semiz odam chiqadi, bir-biriga jipslashib qoladi, siqilib ketadi. Bunda bunaqa. Bunda bemalol. Adena. Qo'llar mashina qo'yib oladi, ketaveradi. Mana yerda mana palagonik bor. Ha. Muxlislar uchun adosha ko'rsatamiz buni. Albatta. Hech kimga ko'rsatilmagan. Bu faqat bir tomondan bo'lmayapsan degan. Ikki tomondan qo'yilgan. U yoqda ham bor. İki oğlunla aşını oturadı, kapitan yokuşa. Bitti monitör kem buldu da. Bitti monitör kem. Bitti monitör, tepede. Koysa bu da alınıyorum, yolu var. Bu aylanadı mı CD'ne? CD aylanmıyordu ki. Karama karşı bulmuyordu ha? Yok, şimdi bulmuyordu. İyi orka yolu uçuların bir malı yok, inanılmasın oturup gitse buladı. Lan orkalar hekeler. Yotu uğradı kendi de. Bunu en kut düşündü. İslamcılık'a deflektörlerimiz koyulgen. Altıda deflektör var eken de. Bu yok değil mi kut düşündü? Bunu düşündü. Yani yolu uçuyla soğuk atı ben koymaydı. Ha bu halatı düşündü. Isıkla adam ketmiyordu yaz gün diye. Aha. Bu yerden bana bir mola çüse buladı. Bu orkada bana orka bağırdı namazı da ya. Bunda şu an ama avtomattan ama bulsam mekanik adayım şunlar size var eken. Demek ki mekanik olsa yan bol uğradı kendi bir mola la. Mexanikamiz oxirgi sotuvlar bo'ldi aka. Hozir naqd pulga bormi? Naqdga yo'q aka. Bular hammasi sotilgan mijozlarniki. Uji sotilib bo'ldi uji. Endi Comfort Luxury keladi, Luxury avtomat keladi. Xo'p. Comfort avtomat keladi. Ikki xil pozitsiyada sotuvda qolgan, keyin standart mexanikasi bor. Ha, buchi bu. Standart mexanikamizdan bizga oldingi partiyadan ko'ra ancha yaxshiroq vaziyat partiyada keladi. Ha, ya'ni mukammallashgan bo'lib keladi, ha, ancha. Bu bunga nima deysiz? Bu ham zo'r. Yo, bu ham naqd pulga bormi? Bu avtomatimizdan bor aka. Avtomatda naqd puli bor, mexanika uji tugagan. Mexanikamiz tugagan. Qancha muddatda kirib keladi, to'lov qilsak? To'lov qilishadigan bo'lsa, hozir chegaraga tayyor turibdi. Yana 10 kunda ichida xohlasa, katta partiyamiz kirib keladi. O'sha partiyadan bo'shlari bor. O'sha partiyadan qilib beramiz, xohlasa. Buni narxi qancha endi avtomat? Xo'p. Avtomat narxi hozir kecha kunduz 23 ming dollar bo'lyapti. Luxury narxi 24 ming dollar bo'lyapti. Eng komfortini narxi. Eng komfortini narxi. Mexanikaniki? Aytilganidek juda ham o'zgarishlar katta bo'ladi. Xo'p, mexanikani narxi 19500 sotilgan. 19500. Uch emas, to'g'rimi, mijozlar ko'pchilik to'lov tushirib bo'lgan. Ha, bularga? Ha. Ha. Eng standart mexanikasi hozirgi kunda juda ham soni cheklangan holatdagisi bor. Unga ulgursalar to'lov qilsalar bo'ladi. Bo'ladi, bemalol. Mexanika so'raganlar uchun bu juda ham zo'r variant bo'ladi. Ya'ni u ham o'ziga yarasha dizayn, o'ziga yarasha komfortli bor. Faqat bunda tumankasi yo'q ekanda. Bunda xuddi shunday. Shuni bonus qilib naqd varsalaring bo'lmaydimi shuni? Yo, bunga tushadigan tumankalarimiz yo'q hozirgi kunda tumanka. Ha, bunga tushadigan addiyanda tumanka bo'lish kerak-da. Tumankaning o'rni hamcha balandroq, kattaroq ekan. Lekin shuni ham qachondir bonus qilsa kerak menimcha. Shunday, zakaz qilinadi. Bunga bonus qilinadi. Afsona TV'dan keladigan bo'lsa, tonirovka qilib beriladi. Ha, Afsona TV nomidan kelgan insonlarga tonirovka qilib beriladi. Bugundan bugundan hisob. Ha, bugundan hisob, ha. Bu ham mexanika. Bu ham mexanika, aka. Bu ham mexanika. Mana azobunachilar, ko'rishlaring mumkin. Bemalol metan 100% tushadi, mexanika korobkasi. Tushunmagan savollaring bo'lsa, albatta ekranda nomer qoldiramiz. Qo'ng'iroq qilib, o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotni bilishingiz mumkin. Tagida zapaskasimi tagida buni? Zapaskasi tagida bo'ladi har doimgidek. Mana zapaska tagida bemalol propan qo'ysangiz bo'ladi. Propan qo'yib haydasangiz bo'ladi. Propan metan qo'yaman desa muammosi yo'q o'zimizda. Mexanikasi ham o'rganilib qo'yib beradi bemalol. O'zlaringda bor hammasi. Mexanikasi ham nimami? Anaqa nima deydi? Ikkilikmi motor? Ikkilik motor 144 tot kuchi. U ham avtomat ham shunaqa. Xuddi shunday. Ha, luxury variantchi. Luxury modelda ham xuddi shunday bo'ladi. Ha. Hammasi rasxod 8 ta 9 ta. Rasxodi mexanikaniki baribir nisbatan kamroq bo'ladi. 8 ta 9 ta bo'ladi. Uniki 10 ta 11 ta rasxod ketaveradi. Gazni bosishiga qarab. To'g'risi shunday bo'ladi. Avtomatda har doim yuqori yurgan.
Ha. Raskot. Bo'ldi. Lekin dizaynni ko'rgan aka baribir. Ha, shu. Vau degan darajada bal mashinamiz bu. Ha. Ranglarga baho berasizlar, xudo xolasa shu ranglarimizdan mavjud. Ha. Mana azobunachilar kimga kerak bo'lsa, yangicha variantdagi, yangicha luks mashinalar kerak bo'lsa, mana bemalol kelishlaring mumkin. Mashina bahaybat, juda ham любой joyga kiraverasizlar. Kerak bo'lsa san'atkorlarni ham olib yursangiz, arziydi. Turist kompaniyalarga bemalol ishlasangiz ham bo'ladi. Nima deysiz, Abijon? Shunday aka. Bu mashina biz bilan bemalol Rossiya qatnaysizmi yoki turistik O'zbekiston ichida turistik bilan shug'ullanasizmi bemalol bo'ladi. Undan tashqari bog'cha, maktab xususiylariga bemalol olib foydalansalar bo'ladi. Mashina puliga arziydi, juda ham zo'r yumshoq mashinamiz. Ha, yumshoqligi juda yumshoq. Demak, zapchaslar yaqin kunlarda kirib keladi. Xolasiz bitta test qilib ko'ramiz. Bo'ldi. Avtomat test qilamiz, mexanikami? Tanli. Endi bundayda biz masalan minib yurib maqtaveramiz buni. To'g'risida. O'zlari kelishsin. Baribir bo'ladi. Minib ko'rsin. Jack M3 minsin, M4 minsin, E-Bav'da minsin. Kim ko'rasiz, qaysi biri nima bo'ladi? Xullas, kelinglar akalar, mana biz qo'limizdan kelgancha sizlarga ko'rsatish harakatida bo'ldik. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, ekranda 2 ta nomer qoldiramiz. Ana shu nomerlarga kechayu kunduz qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp hammasi bor. Videorolikda biz yakunlaymiz. Mana Tashkent Motors'tamiz akalar.